Oxirgi yillarda prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan mamlakatimizda keng ko'lamda amalga oshirilayotgan islohotlar sabab ularning yurtimizga bo'lgan ishonchi ortdi va sekin-astalik bilan ular O'zbekistonga qaytib kelishmoqda. Ulardan biri Abdulla Azizov. U ko'p yillar davomida dunyodagi eng baxtli mamlakatlardan biri sifatida e'tirof etiluvchi Daniyada yashagan va mehnat faoliyatini olib borgan. 2 yil avval u O'zbekistonga qaytib keldi va bugungi kunda sog'liqni saqlash vazirining o'rinbosari sifatida ishlab, sohaning rivojiga o'z hissasini qo'shmoqda. Hamkasbim Ruxsora Qafurova ana shu yosh mutaxassis bilan suhbatda bo'ldi. Ama O'zbekistonga natija uchun qaytganman. Shunda mana 1 soat ishlagan, 2 soatga o'tardi, 2 soat uchun oylik olardi. Buni juda ham zo'r effekti bo'lgan. Kerakisi idishami yo'lganman. Shu kelganimni o'zim oqlayapmanmi degan savoldan qo'yaman. Chunki keyingi yilga 16 million grant mo'ljallangan, biz 1 yilning ichida 19 mingga tushdik. Bugun axborot texnologiyalari kirib bormagan soha qolmadi. Shu bois dunyoda axborot texnologiyalari eng muhim va zamonaviy kasblardan biriga aylandi. Daniyaning 6 yirik kompaniyalarida faoliyat ko'rsatgan Abdulla Azizov mamlakatimiz prezidenti tashabbusi bilan yurtimizga qaytarilgan minglab hamyurtlarimizdan biridir. Mana akamlar hali ham Daniyada doktor. Akamlarim aytgan, san Abdulla shuncha oyoqqa turganda nima qilasan, hozir O'zbekistonga qaytib qiynalasan. Birinchidan san o'ylagan tizim emas bu, juda og'ir bo'ladi. U byurokratiya degan narsalar bo'ladi. San bu yerda Daniyada mazaq qilib yashab yuribsan-ku. Oyliging katta bo'lsa, 8 soat, 7 soat ishlaysan, hamma narsang senga yetarli. Nima uchun qaytyapsan deganlarda. O'shanda biz ikkita o'g'ilmiz oilada. Ikkita qiz, ikkita o'g'il. Ikkalamiz ham Daniyada edik. Ota-onaga ham qarash kerak. Bizda bilasiz, o'zimizni urf-odatlarda yoki madaniyatda ota-onadan o'g'il farzand xabar olish kerak va birga yashash kerak degan bir narsa bor. O'zim ham juda ko'p o'ylaganman, qaytishim kerakmi, qaytishim kerak emasmi. Birinchi o'rinda O'zbekistonga qaytgim kelyapti, chunki bu yerda juda ham kuchli reforma bo'lyapti va reformada qatnashish kerak. Men O'zbekistonga qaytib kelaman deb o'shanda o'ylamagandim. O'sha Daniyada turib O'zbekistonga yordam beraman deb o'ylagandim. Oilaviy gaplashganimizda o'shanda bir narsani qaror qilganman. Pul muhim narsa emas, chunki men Daniyaga har qanday vaqt qaytib kelishim mumkin. U yerda mana kvartiram ham bor. Yana o'sha ishni olib ketishim mumkin, chunki 6 ta kompaniyada ishlaganman, Daniyaning eng katta kompaniyalari hammasi. Va Daniyaning eng katta kompaniyada ishlaganingizdan keyin, demak, o'zingizga juda kuchli reputatsiya, obro' yaratasiz va boshqa kompaniyalar sizga bilan ishlashga hammasi tayyor bo'ladi. 2 yildan buyon sog'liqni saqlash vazirining o'rinbosari sifatida faoliyat ko'rsatib kelayotgan qahramonimiz bu tizimda 3 yo'nalishda ish olib bormoqda. O'tgan yili 2023-yilda bergan vazir o'rinbosari etib tayinlanganimda, menda 3 yo'nalish bor edi. Bu raqamlashtirish yo'nalishi, davlat xususiy sherikchilik va sug'urta yo'nalishi edi. ITMET tashkil qildik. ITMET 23 fevralda tashkil etildi bu yil. Hozirgi kunda 74 ta odam faoliyat yuritadi. ITMETni tashkillashtirgan birinchi o'rinda vazirlikning ichiga aralashtirdim. Ular bir-biriga kirishdi boshladi va bir-biri bilan gaplashdi boshladi. 2009-yilda O'zmedinfo tashkil etilgan ekan, 2009 yoki 2008 va 2020 men kelgungacha 5-6 ta tizim ishga tushirilgan ekan. Biz 1 yilning ichida 19 ta tizim ishga tushirdik. Hammasi katta bir tizim demayman, lekin ish beradigan va ma'lumot yig'adigan tizimga aylandi. Emlash tizimi, bemor, o'sha xatlov, bir qancha tizimlar yaratildi. Infrastruktura muammosi bor. Kompyuter bo'lmasa-yu, unga 1000 tizim yaratgan nima foydasi bor degan savol tug'iladi. Masalan, elektron poliklinikani massiv ishga tushiray desam, baribir ishlamaydi. Chunki infrastruktura yo'q. Poliklinikalarda kompyuterlar yetarli emas, lokal tarmoqlar tortilmagan. Endi albatta mana bu infrastrukturani shakllantirish uchun nima qilyapmiz degan savol tug'iladi. Masalan, Sirdaryoda lokal tarmoqlarni bu hafta tugatamiz. 135 ta muassasada lokal tarmoq tortiladi. Hozirgi kunda biz 3500 ta obyektga shu narsani qilyapmiz. O'ylayapmiz, fevral oyiga ham yerga tortib olamiz butun sog'liq saqlash tizimidagi muassasalarda lokal tarmoq. Kompyuterlar 17400 ta bir kompyuter olmoqchimiz. Va kelgusi bizga o'sha shifoxonaga kerak bo'lgan tizimlarni rivoj antarish. O'shaning ustida ish olib boryapmiz. But actually, you know, they are not talking much about core system. They are me, but that was it. That I just want to inform you what's going on and then we will share the details. Every organ you can. Okay, then we are going. Just tell him in November, you know. Davlat tibbiy sug'urtasiga to'xtaladigan bo'lsak, 2020-yil prezident qarori chiqardi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti bilan juda ham tez ishladik, o'sha ma'lumotlarni ko'tardik. Hamma o'ylaydi, sug'urta tushishi bilan ish o'zgarib, yo'q, unaqa emas. Sug'urta har bir davlatda bosqichma-bosqich tushirilgan. Biz ham shunday ketdik. Eng muhimi bu yo'lga kirdik, bu ishni boshladik Sirdaryo viloyatida. Endi shunga qarab butun infrastruktura ham to'g'irlanyapti, yurish butun jarayonlar to'g'irlanyapti. Xullas sug'urta tizimi ham mana ko'rasiz, xudo xolasa 2023-yillarga qo'limizdan kelgancha harakat qilib butun regionlarga tushirsak, o'zini 2024-25 o'shanda keyin odamlar effektini his qilishni boshlaydi. Chunki sug'urta nimadan iborat? O'sha moliyalashtirishni to'g'ri amalga oshirish. Hozirgi
kunda o'ringa beriladigan bo'lsa, ertaga davolagan uchun oladi. Bir-bir bilan kurashsin, raqobat qilsin. Yana eng muhim narsa ko'rsatilayotgan xizmatni sifati. Oxirgi natijasi shu bilan yakunlanadi. Ya'ni ertaga siz bemor keldi ketsiga qaramaysiz. Bemor keldi, menga pul keldi deb qarashingiz kerak. Hozirgi kunda menda qancha joy bo'lsa, shunchaga pul olayapman desangiz, ertaga yo'q, qancha bemorni men davoladim, men shunga pul olaman degan tushuncha paydo bo'ladi. 7 tilda bemalol so'zlasha oladigan, ham IT texnologiyalar va iqtisodchi sifatida xalqaro darajada imij yarata olgan ham yurtimiz O'zbekistonga natija uchun kelganligini va oldiga qo'ygan maqsadlarni amalga oshirish uchun har qanday qiyinchiliklardan chekinmasligini aytadi. Hukumatning ishonchi, prezidentning ishonchi menga birinchi o'rinda muhim bo'lgan narsa va bu ishonchni juda ham qattiq qadrlayman. Qachonki men foyda keltirsam, shu yerda bo'lishim kerak. Foyda keltirmadimmi? Mandan naf yo'q. Undan ko'ra boshqa odamni olib kelish kerak, meni o'rniga o'tirish kerak. O'zining fikrlari bilan ko'proq foyda keltirish mumkin. Men o'zimga Daniyadan qaytganda shunaqa mana xulosa bilan qaytganman. Foyda keltirguncha shu yerdaman, foyda keltirmadimmi, bu yerdan chiqishim kerak.